Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, O'zbekiston tarixi telekanalida yana mavzu ko'rsatuv. Biz tarixga nazar tashlasak, har bir joyning o'ziga xos qiziq tarixi bor. Shu ma'noda aytadigan bo'lsak, joy nomlari o'zbek davlatchiligini tarixini o'rganishda asosiy bir o'rin ahamiyat kasb etadi desak xato bo'lmaydi. Bugun mana shu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga O'zbekiston innovatsion rivojlanish vaziri ilmiy kotibi, geografiya fanlari nomzodi dotsent Jahongir Musayev hamda Qarshi davlat universiteti katta o'qituvchisi, geografiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Husniddin Boyqobilovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Jahongir aka, biz har bir agar davlatchilik tarixiga nazar tashlasak, har bir davlatda joy nomlari bir alohida xususiyat kasb etadigan bir jihat desak xato bo'lmaydi. Mana mamlakatimizda statistik ma'lumotlarga ko'ra qaraganda aholi manzilgohlari joy nomlari bular 12 mingga yaqinligi aytiladi. Shunday. Mana shularning har bir joyning nomlanishining alohida bir tarixi bor, xususiyati bor. Bu bekorga nomlanmagan. Va bu nomlarni o'rganish albatta o'sha joyning xalqini tarixi, xalq tarixini o'rganish, aholining kelib chiqishini bir o'rganishda asosiy bir jihat bo'ladi desak xato bo'lmaydi-da. Mana siz ko'p yillardan buyon aynan mana shu masalalarga e'tibor qaratasiz, tadqiqotlar amalga oshirasiz, mana geografiya fan darsliklarini yozyapsiz. Endi bugungi ko'rsatuvimizda mamlakatimizda joy nomlari tarixi qachondan boshlab mana bu joylarni nomlash an'analari paydo bo'lgan va shunday joylar borki, mamlakatimizga o'ziga xos, uning nomi go'zal, ko'plab bir ma'no xususiyatlari borda. Bugun endi ko'rsatuvimizda mana shular haqida gaplashamiz. Jahongir aka, endi dastavval mana shu haqda gap ketganda, albatta o'zbek toponimiya fanining o'ziga xos bir tarixi bor, to'g'rimi? Shular haqida dastavval so'z yuritsangiz. Rahmat. Darhaqiqat, mana hozir aytib o'tganingizdek, toponimika bu bizni geografiyamizni bir alohida yo'nalishi bo'lib, bu yerda biz asosiy e'tiborni joy nomlarini o'rganishga, uni tarixini, qayerdan kelib chiqqanini, nima sababdan shunday deb nomlanganini o'rganishga qaratilgan yo'nalishimiz. Nima uchun bu narsani o'rganish kerak degan savol tug'iladigan bo'lsa, bu yerda asosiy masala shundan iboratki, biz o'sha zamondagi nomlanishi bilan, o'sha davrdagi atalishi bilan biz bir yo'la aholi qaysi millatlar, qaysi elatlar yashaganini his qilishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda ana shu nom joy nomlarini atalishidan kelib chiqib, o'sha yerdagi odamlar nima kasb bilan shug'ullanganini bilishimiz mumkin. Masalan, mana temirchilar mahallasi, zargarlar mahallasi degan so'zlar, demak, o'sha yerdagi aholini kasbkorligini anglatadigan holat. Shu nuqtai nazardan bu bugun nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda barcha xorijiy mamlakatlardan o'rganib boriladi. O'zbekiston sharoitida biz bevosita O'zbekistonni ichki masalalarni o'rganadigan bo'lsak, shu bilan birgalikda xorijiy davlatlarni ham nomlanishlarini o'rganib boramiz. Hozir aytib o'tganingizdek, mana bu 8-sinf geografiya darsligimizda berilgan ma'lumotlarga ko'ra, mana qarang. Demak, mamlakatimizda 119 ta shahar bor deb beryapmiz. Oxirgi ma'lumotlarimizga ko'ra, demak, mana 119 ta shahar bor. 1071 ta shaharcha. Biz buni shahar tipidagi kichik shaharcha deymiz yoki posyolka deb nomlaymiz, hamda 11 mingdan ortiq qishloq hamda ovullarni bor deb aytayapmiz. Bu bevosita joy nomlari aholi manzilgohlari bilan bog'liq raqamlar. Endi bizda nomlarimiz nafaqat aholi manzilgohlariga nisbatan, bu yerda balki tabiiy obyektlarga nisbatan ham ishlatiladi. Bu yerda tog'larni nomlari bor, ko'llarni, daryolarni, tekisliklarni. Ular bu raqamga kiritilmagan. Unga kirmaydi. Agar biz bularni hammasini raqamlarda oladigan bo'lsak, bu cheksiz darajadagi bo'ladi va har birini ma'nosi bor. Har birini, mana Toshkentdan viloyatlarga xizmat safariga chiqilganda, vodiy tomonga yurganda ham yoki voha tomonga yurganimizda ham aynan qatorlab yo'llardagi nomlarni ko'ramizki, bularning hammasini o'zining tarixi bor. Hammasini tarixi bor, ma'nosi bor. Bu masalan, qariyb 50 yillar avval rahmatli ustozimiz Hamidulla Hasanov o'zlarining kitoblarida ham berib ketgandilar. Joy nomlarining o'zgarishi davrlarga qarab ham o'zgaradi. Bu yerda nafaqat uni aholini kelib chiqishi bilan bog'liq ravishda, balki
qaysidir davlatlarni bosib olishi, ularni hukmronlik qilishi bilan bog'liq ravishda ham o'zgarish holatlari bor. Aynan o'sha kitoblarda aytaylik, Chor Rossiyasi O'rta Osiyoni zabt etgandan keyin ularning nomlari bilan bog'lab tashlagan aholi manzilgohlarini sanab chiqqanlar. Juda ko'plar o'sha Fan Kaufmanlar, o'sha zamondagi generallar, Frunze, boshqa-boshqalarning nomi bilan atalgan. Undan keyingi davrda, o'sha Sovet davrida yuritgan davrimizda, endi Chor Rossiyasi davridagi insonlarga nisbatan bo'lgan munosabat o'zgargandan keyin nomlar ham o'zgardi. Vaqt o'tib, biz mana mamlakatimiz mustaqillikni qo'lga kiritgandan keyin bu nomlarni yana qayta ko'rib chiqishimizga to'g'ri keldi. Mana Toshkent shahrida ham aytaylik, Kirov degan tuman bo'lardi, Kuybyshev degan tumanlar bo'lardi. Mana bular bugun bevosita mamlakatimizni, millatimizni o'ziga xos bo'lgan nomlari bilan almashtirish ishlari amalga oshirildi. Demak, shunday xulosa kelyaptiki, joy nomlarini belgilashda qanaqadir o'sha davrga bog'liq mafkuraviy siyosat. Shunday. Biz endi o'zbek xalqimiz juda ko'p davrlarni boshdan kechirdi. Va har bir davrda, demak, o'sha siyosat, mafkura, hattoki joy nomlarini nomlanishiga ham ta'sir o'tkazganligini biz ko'ramiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Mana Toshkent shahrida Chig'atoy darvoza degan joyimiz bor. Biz bilamizki, Chig'atoy bu Chingizxonning avlodlari bevosita o'sha Mo'g'ullar istilosi davrida bizga shu yerlarni zabt etib, hukmronlik qilgan davr. Lekin ba'zi bir hollarda ana shu nomlar ham saqlanib qoladi. Garchi tuzum o'zgaradi, jamiyat o'zgaradi, lekin qaysidir jihatlarini o'shandan qolish holatlari bor. Bir tarix bu. Bu tarix ana shu Chig'atoy darvoza deb nomlanishimiz ham bevosita Mo'g'ullarga borib taqaladigan holatdan iborat. Lekin aksariyat hollarda bugun tariximizga e'tibor katta bo'lyapti, yuksak e'tibor qaratilyapti va shuning natijasida ayrim o'sha joy nomlari o'z davrida noto'g'ri qo'yilgan nomlar bugun ana asliga qaytyapti. Ya'ni o'sha joy, hudud, xalqning yashash tarzidan kelib o'sha toponimika, bu haqda ham alohida hali to'xtalamiz. Bular yana o'zligiga qaytyapti, joylar tarixiy bir ahamiyat kasb etyapti desak xato bo'lmaydi, to'g'rimi? Shunday joylar mustaqillik yillarida qayta taftish qilindi, ko'rib chiqildi, o'zgartirildi. Shunday desak bo'ladimi? Mana mamlakatimizda mustaqillik yillari viloyatlarni, Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri bular o'sha ma'muriy hududiy birliklarni biz uch pog'onada olsak, eng yuqori pog'onasi bo'lgan ma'muriy birliklarni olsak, bularni nomida o'zgarish bo'lmadi. O'sha viloyatlar o'sha nomlanishida Toshkent shahri ham Qoraqalpog'iston esa shu nomda qoldi. Lekin tumanlar miqyosiga tushsak, qishloqlar, tumanlar miqyosidan boshlab o'zgarish boshlandi. Tumanlar, keyin aytganingizdek, to'g'ri aytasiz, mana qishloqlar, ovullar, shaharlar, shaharchalarda juda ko'plab o'zgarishlar bo'lib ketdi. Mana eng oxirgi tuman o'zgarishlarimizdan, tumanlar miqyosidagi o'zgarishlarimizdan biz Andijon viloyatini Bo'z tumanini olishimiz mumkin. Muhtaram prezidentimiz bevosita shu Andijonga tashriflari davomida o'sha yerda masala ko'tarildiki, qachonlardir bu hudud haqiqatda yangi o'zlashtirilishga zarurat bo'lgan, hali aholi ko'chib bormagan joy edi, Bo'z yerlari edi. Shuning uchun bu yerda Bo'z degan nom bilan tuman tashkil qilingandi. Endi bugungi kunda shuncha taraqqiyot, shuncha aholi ko'chib kelib, shunday bir go'zal maskanga aylandiki, buni endi Bo'z deyish nechog'liq to'g'ri bo'ladi degan savol qo'yildi. Shuning uchun ham tumanning nomi, demak, Bo'ston degan nom bilan almashtirildi. Bunday misollarni biz juda ham ko'plab keltirishimiz mumkin. Bir jihatini aytib o'tmoqchiman. Bizda O'zbekistonda buni ham birgalashib ishlagandik. O'zbekiston Respublikasini qonuni qabul qilingandi. 2011 yil oldin Qonunchilik palatasidan, keyin Senat tomonidan tasdiqlandi. Bu geografik obyektlarning nomlari to'g'risida deyiladi. Chunki agar biz buni qonun bilan tartibga solmasak, turli xil yondashuvlar, turli xil nomlar ketib qolish holatlari bo'ladi. Mana bugungi kunda juda ko'plab tadbirkorlar tomonidan o'zini xususiy bir korxonalarini ochishdi. Hech eshitmagan nomlaringizni ham bizga mos kelmagan, ajnabiy, bilib bilmay, ma'no mohiyatga ega bo'lmagan nomlarni qo'llash narsalarini qo'llab yuboryapmiz-da. Shuning uchun biz hech bo'lmaganda biz geografik obyektlarning nomlarini tartibga solish nuqtai nazaridan ana shu qonunni qabul qildik. Ana shu qonun asosida bugungi kunda O'zbekistonning ma'muriy hududiy birliklari,
aholi manzilgohlarini barchasi shu qonun talablari asosida yo'lga qo'yib kelinmoqda. Endi Husn aka, biz mana mamlakatimizda joy nomlari, shaharlar, ovullar, mahallalar haqida gapiribmiz, yaxshi ma'lumotlar aytib o'tdi Jahongir aka. Endi buni xalqaro doirada ham olib ko'rishimiz mumkin-da. Mana aynan siz o'sha doktorlik dissertatsiyangizda mana xalqaro miqyosdagi mamlakatlarning nomlanishiga ham alohida e'tibor qaratgansiz. Men sizdan so'ramoqchi bo'lgan jihat, jahonda bu jarayon qanday? Ya'ni ayrim mamlakatlarning nomini eshitamizda shunday bir qiziqish uyg'onadi insonda. Bu nima uchun bunday nomlandi degan bir masala bor. Siz mana shuni o'rgangan bir olim sifatida, marhamat, sizning so'zingiz. Avvalo rahmat savol uchun. Keling, shu bir boshdan agar so'zlab bermoqchi bo'lsam, avvalo mana shu toponimika so'zining lug'aviy ma'nosini bir qarasak. Toponimika so'zi yunoncha so'zdan kelib chiqqan va shunga mos ravishda barcha geograflarga tanish bo'lgan so'zlardan biri mana topografiya. Mana topos so'zi bu joy, grafo tasvirlayman. Ya'ni muayyan joyni, hududni tasvirlash. Bu topografiya bo'lsa, albatta bu kichik hududlarga nisbatan ishlatiladi va u ikkinchi bir nimaga o'tadigan bo'lsak, toponimika. Nomos nom, topo esa joy. Demak, joy nomi. Ana endi biz buni toponimika keyingi paytda asosan ilmiy asarlar yozilishi 19. asrning 50. yillaridan boshlandi. To'g'ri, o'tmishda masalan kimdir aytishi mumkin, 1224 yilda mamlakatlarning alif bor ro'yxati, Mujam ul Buldon asari, Yoqut ibn Hamaviy. Mana shunday bir hatto mana shu O'rta Osiyoga tegishli joy nomlarini ham tasvirlab ketishga harakat qilingan bu asarda. Oldin ham bo'lgan, lekin bu darajada bo'lmagan. Ya'ni kengroq masshtabda olinmagan. Yo o'sha O'rta Osiyo, asosan Yevropaning janubiy qismi, Afrikaning shimoliy qismi va Osiyoning janubi g'arbiy qism arab davlatlari fikr bildirilgan. Ana endi bugungi kunda esa 1850 yillardan mana oddiy sovet ittifoqi tashkil topgan davrga qadar bo'lgan davrni olsak, Rossiya geografiya jamiyati tomonidan ham ko'plab asarlar yozilgan o'z vaqtida. Ana endi bizda hozirgi kecha kunduzda men olib borgan tadqiqot ishim jahon mamlakatlari nomlarining tabiiy geografik jihatlari va toponimik tahlili. Va mana shu mavzuga qo'l urib, mana shu dunyoda mavjud bo'lgan mamlakatlarni bir toponimik tahlil qilish natijasida o'ziga xos bir g'aroyib nomlarga duch keldik. Hatto shunday bir fikrni aytib ketishim kerakki, ba'zi nomlar hali bahs munozarali ekanligi. Toponimikada bahs munozara hamon davom etyapti. U bizni mamlakatimizda yoki bo'lmasa ikkinchi jahon mamlakatlar doirasida. Mana oddiygina uzoqqa bormaylik, yaqinda shunday bir ma'lumot tarqaldi. Hindiston respublikasining nomini Bharat deb nomlash xususida. Demak, mana shu yerda ham bir necha partiya vakillari mamlakatni olis o'tmishdagi o'sha o'zlarining afsonaviy qahramoni Bharat nimasi bilan bir bog'lashmoqda. Kimdir esa mana shuni hozirgi nomini saqlab qolish tarafdori ekanligini ko'rishimiz mumkin. Mana oddiygina Eron davlatini olib ko'radigan bo'lsak, Eron Islom Respublikasi. Bu 1935 yilgacha Fors davlati ekanligi hammamizga ma'lum tarixdan. 35 yildan keyin esa, demak, Oriylar qabilasi nomiga, Oriylar qavmi o'zlarini shunday aslzodalar degan bir mazmunga borib, mana Eron atamasi kelib chiqdi. Oriylar yurti degan mazmunda. Mana Pokiston xususida ham aytishimiz mumkin. Voyaga Pokiston pok va halol insonlar yurti deb ko'p darsliklarda, kitoblarda berib ketiladi. Ba'zi ma'lumotlarga duch kelamiz. Yo'q, bu o'sha qisqartma nom. Ya'ni bu tilshunoslikda bilamiz, shartli ravishda qisqartma nomlar seriyasiga kiruvchi nima hisoblanadi. O'sha o'zlaridagi ma'lum bir Panjob yoki bo'lmasa Kashmir va shunday bir hududlarni qisqartma nomdan shakllanganini ko'rishimiz mumkin. Va uni xulosa qilib aytishim mumkinki, so'zim oxirida jahon mamlakatlarining nomlarini men asosan 3ta bir holat bo'yicha tahlil qildim. Birinchisi avvalo hudud bilan, bu tabiiy geografik sharoit hisobga olinishi, tog'ning nomi, cho'lning nomi mamlakat nomiga o'tganligi yoki bo'lmasa in aholi punktlari, qabilalar, xalqlar, urug'lar nomi bilan ataluvchisi bu bevosita xalq bilan bog'liq. Va uchinchisi esa bu shartli ravishda albatta qisqartmalik, Birlashgan Arab Amirliklari deymiz. Demak, bu yerda mana BAA yoki bo'lmasa Amerika Qo'shma Shtatlari. Mana shunday davlatlar o'zi bugungi kunda 6ta rasmiy ravishda qabul qilingan ekan. 43 ta mamlakat esa xalq, qabila, urug' nomiga qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin.
bevosita o'sha xalqning nomi aks etib turibdi. Yevropa mamlakatlaridan 25 tasini ko'rishimiz mumkin. Ularda ko'pincha ia suffiksini qo'shish orqali qabul qilingan. Mana Belgiya, bel qabilasi o'sha belglar mazmunini anglatadi. Belgiya yoki bo'lmasa Bulgariya buni olishimiz mumkin. Endi Osiyo mamlakatlarida esa fors tojik tilida uchraydigan bir iston, o'rinjoy ma'nosida keladi. Mana o'zimizning mamlakatimizning nomi haqida bir fikr bor. O'zbek so'zini agar biz turkiy so'zi bo'lsak, iston o'rinjoy. Demak, o'zbeklar yurti. Vaholanki yurtimizda 130 dan ortiq millat vakillari istiqomat qilishadi. Bu yerda faqat o'zbeklarimiz, boshqa qardosh xalqlar yashayapti. Baribir bizda o'sha konstitutsiyaviy nuqtai nazardan aytamiz, tinch ahil mana shunday bir yangi O'zbekiston masini ko'rib turing. Demak, olimlarimizning oldida bugun toponimikani bosh funksiyalaridan biri mana shunday ba'zi bir nomlarni bugungi kunda to'g'ri va aniq yozish, qat'iylashtirish va qayta tiklash tarafdorlari bo'lsa, o'sha tarixiy tiklanish yo'lida o'sha nomni munosibini qo'yishimiz kerak. Yaqinda mana yonimda albatta O'zbekiston geografiya iqtisodiy ijtimoiy geografiya darsi muallifiga o'tirgan ekanlar, men bir shuni bir nima bilan aytishim mumkinki, respublikamizda mavjud o'sha qishloq tumanlari yoki mana Toshkent shahrida 12 tuman bo'ladigan bo'lsa, shunday bir nimaga qo'l urish tarafdori bo'lib chiqdim tashabbus bilan geografiya fanlar nomzodi dotsent Pahlavon Qurbonov bilan hamkorligida. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy tumanlarining nomlarining etimosemantik, etimologiyasi va uning semantik ma'nosi nuqtai nazaridan bir toponimik jadval ustida ish olib bormoqdaman. Demak, bu o'sha yuqorida aytilgandek, mana Bo'z tumani nomi bugungi kunda Bo'ston deb nomlanganligi va qachondan o'ziga xos tuman tashkil etilgan davr yoki o'sha qaysi so'z atrofida urushga kelganligi. Muayyan joylarga e'tibor bering, masalan, gidrotofoni bo'lishi mumkin, suv bilan bog'liq bo'lishi mumkin, daryo bilan. Yoki bo'lmasa tog'ning nomiga qo'yilgan bo'lishi mumkin, qabilaning nomiga qo'yilgan bo'lishi mumkin. Masalan, oddiygina Boyovni olib ko'rishimiz mumkin. Demak, endi biz yuqoridan mamlakatdan o'zimizda respublikamiz tumanlariga o'tyapmiz. Demak, mana shu bugungi kunda O'zbekistonda o'quvchilarga bir dasturil amal vazifasini o'ta beradi. Demak, nima sababdan bo'ya mafkuraviy nom ostida qolgan nomlar ham duch keldik. Mana oqoltin. Oltin o'zi sariq rangda bo'ladi. Demak, o'sha 70-chi yillarda mana shu tuman tuzilgan bo'lsa, shu tumanga oqoltin. Bu paxtaga ishora bo'lyapti. Haqiqatan ham bugungi kunda oqoltin paxtakor tumanlardan biri. Demak, joy nomlari o'ziga xos bir qadriyat hisoblanar ekan, bugungi kunda qat'iylashtirish toponimlarning bosh vazifasi bilaman. Endi Husn aka, e'tibor bersak, joy nomlarining nomlanishida ko'proq siz aytib o'tayapsiz, urug'lar nomi ustunlik qiladi. Mana hozir viloyatlarga tumanlarga nazar tashlasak, o'sha Qo'ng'irot deymiz, joy nomi, Saray deymiz, joy nomi va hokazo, o'sha turkiy qavmning 92 ta urug'i bizning mamlakatimiz hududimizda bor, viloyatlarimizda bor va shular qaysidir mahallalarga, qishloqlarga toponik nom sifatida tanlangan. To'g'rimi? Buning ham masalan o'rganib chiqilgan, mana Jahongir aka mana kitobida darsligida ham yozyaptilar. Bular o'rganilgan soni, shuni hech ilmda aniqlanganmi, misol uchun urug' nomlari O'zbekiston mamlakatimiz hududida nechta urug' nomlari bilan bog'liq joy nomlari bor degan masalaga javob berish mumkinmi? Va ularda e'tibor bo'lsa, qiziq-qiziq ma'nolar ham kelib chiqadi-da. Shular haqida ham bir qiziq mana aytib o'tayapsiz-ku, ma'lumotlar haqida to'xtaling. Demak, urug' nomlari bilan bog'liq ravishda qo'yilgan nomlar O'zbekistonda mavjud. Lekin men hozir sizga aniq bir sonda ifoda bera olmayman. Sababi hozir yuqorida aytdimki, muayyan bir tumanlar nomlarida mana yaqinda qo'l urdik. Demak, o'sha etimologik tahlil yoki semantik ma'nosiga qaraganimizda buni kelib chiqishi mumkin. Mana ba'zi o'rinlarda shunday holat bo'ladi. Qashqadaryo viloyatining Qamash tumani bor. Mana qo'limizda To'ra Nafasovning Qashqadaryo qishloqnomasi degan kitobni ko'rsatishim mumkin. Shu yerda ikkita variant bor tumanning nomlanishi xususidan. Bu yerda bir fikr ketyapti. Qamashi shahri bugungi kunda tuman markazi, Qamashi shahri hududiga qo'shni Qamay qishlog'idan ko'chib kelganlar tufayli mana shu nom ostida keyinchalik Qamayliklar so'zi keyin o'zgargan shakl Qamash bo'lib ketgan. Ikkinchi birda mana shu yerda yashab turgan mahalliy tojik aholining bir nimalariga ko'ra, fikrlariga ko'ra, bu yerda o'sha qamishli joy degan ma'noni beryapti. Mana ko'rib turibsiz, oddiy bir tumanning nomi xususida. Agar u Qamayliklar bo'lsa, demak, biz To'ra Nafasovning kitobi asosida fikr yuritamiz. Mahalliy aholi, xalq og'zaki ijodi, rivoyatlarga tayanadigan bo'lsak, unda qamishli joy. Keyinga kelganda aytishimiz kerak, mana shunday bahs, munozara talab etadigan joylar ham
uchrab turadi. Endi aynan urug' nomi bilan bog'liq qishloqlar nomi uchraydi. Buni aniq sonda masalan albatta toponimik tahlil natijasi O'zbekistondagi va yuqorida aytgan 11 mingdan ortiq bir qishloqlar nomlarini tadqiq qilganda balki o'sha aniq sonda aytib berishimiz mumkin. Endi hozir menga qo'shimcha bermoqchiman. Bevosita mana qo'limda Toshkent viloyatidagi aholi manzilgohlari bilan bog'liq nomlar ketyapti. Bu dastlabki manba 10. asrdagi yashab o'tgan geograf olimimiz Maqsudiyning Ahsan ut taqosim fi ma'rifat ul aqolim, ya'ni iqlimlarni o'rganish uchun eng yaxshi qo'llaniladigan asarlarda keltirilgan bir qator shaharlarning nomi bor. Ayrimlarni o'qiyman. Chinonkat, Kabarna, Barkush, Farankat, Zarankat, Nafkat. Mana bular hozirgi davrda ham shu so'zlarni biroz o'zgartirilgan holda foydalanib kelinadi. Ana shu hozir ishlatayotganimiz shu 10. asrda keltirilgan Chinonkat shahri hozirgi Chinoz shahri ekan. Chinozning tarixini ham ko'rsatib beryapti. Shu nom biroz o'zgargan holda kelyapti-da. Yoki mana bu Farankat deganimiz hozirgi bu Parkent. Qarang, Parkent. Yoki Zarankant hozirgi Zarkent. Biskat deyotganimiz bu Piskent hozirgi ko'rinishi ekan. Endi bularni nomlanishini hozir aytganingizda tarixi bor. Nima uchun aynan shunday deyilgan? Mana bu Chinoz shahrini masalan Chinliklar shahri deyapti. Biz endi Chin deganimizda ko'proq Xitoyni nazarda tutamiz. Bu yerda shunday beryaptiki, o'sha davrlarda deyilyapti, Chin toponimi bu Sharqiy Turkistonga nisbatan ishlatilgan. Shuni hisobga oladigan bo'lsak, bu Sharqiy Turkistonliklarning shahri. Chinoz degani demak Sharqiy Turkistonliklarning shahri sifatida beriladi. Xuddi shu shaklda mana Parkentni ham beryapti. O'sha Farankat deb nomlangan o'sha paytdagi so'z, bu Faran degani qutbaraka, shon sharaf degan so'z bo'lib, demak qutbarakali, shon sharafli shahar mana bu Parkent degan masalamiz aytyapti. Bugungi kunda Toshkent viloyatini ma'muriy hududiy birligi avvalgi To'ytepa tumani, To'ytepa shahriga o'tdi. Hozir biz buni Nurafshon deb ataymiz. Buni ham o'ziga xos tarixi bor. Nurafshon shahri 1000 yillik tarixga ega shahar. Buni haqida ham mana bu yerda ketyaptiki, o'sha paytda demak Navkat degan shahar nomi bilan atalgan ekan. Bu Nav mana bu Navroz deganimizni ham ishlatamiz. Yangi kun, yangi ma'nosida bildiradi. Demak, bu yangi shahar degan ma'noni o'sha paytdan bildirgan ekan. Endi qarang, Qoraxoniylar davrida mana shu Iloq viloyatining markazi bo'lgan o'sha Navkat shahri zarbxonalariga pul bosib chiqaradigan korxonalari bo'lgan shahar bo'lib, keyinchalik u To'ytepa deb nomlangan ekan. Bu To'ytepani ham bizda ma'lum ma'noda to'y bilan bog'lashadi. Yo'q, buni to'yga bog'liqli joyi yo'q. To'ytepa degani bu to'y so'zi o'sha qadimgi turkiy tilidagi qala, qo'rg'on ma'nosida olingan bo'lib, demak bu qo'rg'on tepa, ya'ni qo'rg'on bilan o'ralgan tepalik degan ma'noni o'sha Mahmud Qashqariyning asarlarida ham shunday keltirib o'tilgan. Ana shu shahar endi bugungi kunda Nurafshon deb nomlanyapti. Chunki buni nomni qo'yilishida ham birinchi navbatda shu nur tarqatuvchi, nur sochuvchi degan ma'noni nazarda tutib qo'yildi. Siz bilasiz, mana O'zbekistondagi taraqqiyot, rivojlanish borgan sari innovatsion shaharlarni, innovatsion aholi punktlarini tashkil etishni yo'lda ko'zda tutilyapti. Nurafshon shahri O'zbekistonning birinchi aqlli shahar bo'lishi rejalashtirilgan. Bu Toshkentdan bevosita Nurafshon shahrigacha bo'lgan yo'lni ham, hattoki shu kelgusida elektromobillar shu yo'ldan zaryad olib yurganida zaryad oladigan masalalar qo'yilgan. Nurafshon shahridagi barcha binolarimizni demak elektr energiya bilan ta'minlash, uni issiqlik tizimi bilan ta'minlanishi mana shu yangi turdagi energiya manbalaridan bo'lishini ko'zlanib, bir innovatsion shahar shaklida bo'lishini nazarda tutib, Nurafshon deb nomlandi. Ya'ni bir so'z bilan aytmoqchimanki, avvallari To'ytepa degan, undan oldin Navkat deb nomlangan shahar mazmunida nima maqsadda qo'llanilayotganidan kelib chiqib, nomlari ham o'zgarib boradi. Ayni paytda, demak, bu shahar bevosita Toshkent viloyatining ma'muriy hududiy markazi sifatida ish boshlab turibdi. Endi Jahongir aka, mana Mahmud Qashqariyning Devon lug'ati turk asarini eslab o'tdingiz. Haqiqatan ham Mahmud Qashqariy Qoraxoniylar davrida butun Markaziy Osiyoni kezgan shaharlar, ovullar, qishloqlar, kirib chiqqan xalqning joy nomlarini o'sha Devon lug'ati turkda
biz o'qiydigan bo'lsak, o'sha 8000 dan ortiq so'zlar lug'ati berilgan deb aytamiz. Qarang, xulosa shunday bo'layaptiki, demak, har bir joyning nomi u urug'lardan olinadimi? U zamonlar ossada o'sha joy haqida tarixiy ma'lumotlarni berib turuvchi bir asos vazifadan o'tayapti. Chinoz yoki Piskent deyapsiz, Parkent deyapsiz, mana Nurofshonda aytayapsiz, bular hammasi bu tarix 10-chi asrda Qoraxoniylar davridan boshlangan manbalarda aytilayotganini aytayapsiz. Demak, bu davrda avval ham mana shu joy nomlangan, bekorga emas, buning alohida tarixi bor. Respublikamizda agar hamma joylarni e'tibor qarataydigan bo'lsa, shunday o'ziga xos bir qiziq tarixi bor. Husna aka, marhamat, sizda ham mana shunday bir qiziq ma'lumotlar bor. Qoraqalpog'iston Respublikasi tarkibida 50 qal'a tumanini eshitgansiz. Agar bir talaffuzda yoki eshitilishda xuddi 50 ta qal'a atab qo'yilgandek go'yo. Yo'q, aslida mana bunda bir e'tiborli tomoni yelli qal'a degan so'z. Yel bu shamol, shabadaga nisbatan ishlatilsa, o'sha yerda qurilgan qal'aning atrofida shamol esib turganligiga ishora bo'lyapti. Bu keyinchalik davrlar o'tishi tufayli mana Qoraqalpoqlarning o'zida jel deb nima qilinar ekan. Bu yerda esa so'z o'ziga xos o'zgarishga uchrab mana 50 qal'a bo'ldi. Hozir bir aytishning o'zida 50 ta qal'a borligi uchun qal'alar soniga nisbatan ketyapti. 50 degan so'z olinyapti. Yo'q, bu 50 qal'a. Demak, mana shu o'rinda aytaman, mana bunday bir nomlar bor ekanki, tuman nomlarini agar ko'rib chiqqanda boyagi geografik obyektlar, O'zbekiston Respublikasi obyektlari nomlari to'g'risida qonunning 7-chi moddasida tuman, shahar, shaharchalar nomlari 7-chi moddaga muvofiq Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Senat tomonidan ko'rib chiqiladi. Hatto shunday mahalliy aholini istaklari, orzu-xohishlari inobatga olinadi, balki boshqa nom bilan. Mana oddiygina men o'zim yashab turgan tuman nomi Kitob tumani. Bir qaraganda xuddi kitob desa, mana bu qo'limizda mana hozir ko'rsatgan bir kitobga mengzab aytilgandek go'yo. Aslida mana buni bilishimiz kerak, bu o'sha tojik tilidan o'zlashib shu nom keyin qisqartma shaklida kelib qolgan Kiftob degan so'z. Mana oddiy Samarqand viloyatida yana Bulung'ur tumani bor. Bulung'ur. Buni ko'p kishi o'sha mo'g'ulcha so'zdan kelib chiqqanligini bilmasa kerak, faqat bu tadqiqotchilarga, mutaxassislarga tanish bo'lgan so'z. Bu o'sha mo'g'ullar tomonidan, demak, mo'g'ullar bosqin davrida 13-chi asrlarda mana shunday loyiqa suv mazmunida qo'yilgan nom ekan. Mana shu tarix o'tib Bulung'ur so'zi bo'lib keldi. U aslida o'sha bulug'ar degan so'z asosida shakllangan loyqa suv degani. Bugungi kunda Bulung'ur tumani o'ziga xos iqtisodiy-ijtimoiy rivojlanish yo'lida, masalan, nomiga e'tibor bersak, mana loyqa suv degan nimani berishi mumkin. Mana Qashqadaryo viloyati Kitob tumanini bir kunlik degan qishlog'i bor. Bugungi kunda rasman bir kunlik deb nomlanadi. Aslida bunda ham so'z bir transformatsiyaga uchragan. Ya'ni bir kunlik emas, bu aslida burgutli. O'sha qishloq asosan tog'lar bag'rida joylashgan adirlik shunday qoyalar, o'sha burgutlar ko'p yashaganligi uchun burgutli degan so'z keyinchalik o'zlashma nimada bir kunli bo'lib ketgan. Demak, hech qaysi joy manzildan o'sha bir kunli degan nom bu masofa bilan bog'liq emas. Bir kun yo'l bosib keyin siz bir kunlik qishloqqa bormaysiz. Demak, burgutli so'zini o'zgargan shaklini ko'rishimiz mumkin. Bunday nomlar talaygina. Demak, shunday xulosa chiqyaptiki, joy nomlarini ham ilmiy tadqiq qilish kerak va biz bilgan haqiqatlar aslida boshqacharoq bo'lib chiqqanligini ma'lum bo'lyapti. To'g'rimi yo'qmi? Endi Jahongir Amirov haqiqatda shunday bir-biriga kutilmagan natijalarni chiqarib keladigan tadqiqotlar amalga oshiriladi. Endi men buni kulib aytayotganim, sizni Qashqadaryodan misol keltirayotganda bir yana Toshkentdan misol keltirib beraman. Toshkent shahri menimcha eng ko'p ishlatiladigan, o'rta Osiyoda eng ko'p amaliyotda qo'llanilib kelinayotgan aholi punktlaridan bo'lsa kerak. Buni nomlanishi, bu qaysi nomdan kelib chiqqanligi to'g'risida ham juda ko'p tadqiqotlar amalga oshirilgan. Juda eski zamondan ham boshlangan va qolaversa hozir mana hamkasbimiz aytib o'tganlardek yangi tadqiqotlar ham olib kelyapti. Bu yerda turli qarashlar bor. Mana o'sha o'rta asr boshlarida Tarkan degan nom ham qo'yilgan Toshkent shahriga. Arab manbalarida ko'proq shosh degan nom bilan ataladi. Toshli shahar, toshli qishloq degan ma'nosidami shuna qarab? Hozir shunga kelamiz, qarang. Tojik, fors tillarida bu ko'proq choch, jo shaklida kelyapti. Millatni o'zini haligi talaffuzidan kelib chiqib, nomlarda o'zgarish bo'libdi. Ya'ni buni binkat degan, keyin ruscha kartalarda dastlab o'sha
tashkuna degan shakllarini ham keltirib o'tilgan. Endi yana bir masalan rivoyatlar borki, xalq orasida Tosh ismli bir bahodir bu shaharga asos solgan. Shuning uchun ham bu Toshkent degan rivoyat ham bor. Mana professor Mason tomonidan buni Toshni Tosh shahri, ya'ni hozir siz aytib o'tganingizdek Kamenniy gorod shaklida izohlash masalalari ham qo'yilgan. Endi bilasizmi, bu yerda juda ko'plab misollar keltirilgan. Abu Rayhon Beruniydan, yana haligi Mahmud Qoshg'ariydan. Mana Mahmud Qoshg'ariy aytayaptilarki, Tarkan bu shoshning ismi, uning asli Toshkent bo'lib, toshdan qurilgan shahar demakdir degan masalalar ham bor. Endi agar Toshkentni yaqin o'tmishlarini nazar soladigan bo'lsak, Toshkentda tosh shunchalar ko'pmidiki, buni tosh bilan bog'lab bu kentni, bu shaharni nomlash to'g'ri bo'larmikan degan savol tug'iladigan bo'lsa, buni bunday deyishar ekan. Nom berish uchun uni ko'p bo'lish shart emas ekan. Aksincha, kam bo'lgan holatda ham shunga nom berilish holatlari bo'lar ekan. Kam bo'lgan holatda. Hozirgi aytganingiz, masalan, mana Toshkentda 5 qayrag'och degan mahallamiz bor. O'tta qayrag'ochlarning ko'pligidan emas, 5 tagina qayrag'och bo'lganicha, o'zi bor yo'q 5 ta bo'lganicha, bu yer 5 qayrag'och deb nomlangan. Ya'ni qarang, xuddi shunga o'xshab, masalan, dastlabki paytlarda Moskvada ham shunaqangi nomlanishi bo'lgan. Moskvada aytaylik, Kreml atroflarida dastlabki toshli mahallani yoki uylarni qurilishi bilan buni o'sha haligi aytganimizga o'xshagan Kamenniy gorod deb nomlash qo'yilgan holatlar bo'lgan ekan. Bu davrlar o'tgan sari turli holatlarda, turli joylarda turlicha shakl bo'lgan. Mana Toshkentda yana bitta mahalla bor, Oq uy deb ataymiz. Oq uy mahallasi. Bu yerda ham hammasi oq uy emas. O'sha bir dona oq uyning bo'lishi o'sha yerda o'ziga xosligini, boshqalardan farqli tomonini ko'rsatgani uchun ham oq uy deb nomlangan ekan. Shunga o'xshab biz ba'zi hollarda guvohi bo'lgan jihatlarimiz masalani ko'pligidan emas, kam bo'lgan holatlarda ham shunga olib kelish holatlari bor ekan. Endi bir so'z bilan aytganimizda, mana Toshkentni shundan kelib chiqadigan bo'lsak, o'sha yuqoridagi Binka, Toshkent shakllaridan biz shu shaklga, shu nomga kelganini guvohi bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Endi Jahongir aka, agar biz bugun mamlakatimizga e'tibor qaratsak, shaharlariga, qishloqlariga, ovullariga nomlanishiga e'tibor qaratsak, ko'proq tarixiy nomlar, zamonaviy nomlardan ko'ra birinchi planda o'sha tarixiy nomlar, nomlanish masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Buning ham boisi bor-ku, to'g'rimi? Albatta. Men o'sha bugungi suhbatimizda hozir bizni muhtaram teletomoshabinlarimiz kuzatib turgan bo'lsa, albatta, o'zi yashab turgan joyni, hududning nomini bir xayoldan eslab, bu joy aslida tarixi qanday, nimaga bunday nomlangan degan bir fikrni bir o'z xayollarida o'tkazib va bunga javob topayotgan bo'lsa ham ajab emas. Endi bu joylarning nomlanishi, demak, o'sha xalqning tarixi bilan bog'liq ekanda. Shuning uchun ham mamlakatimizda o'sha joylarning toponimikaga alohida bir siyosat darajasida qaralishi bu bekorga emas-da, to'g'rimi? Mana hozir Sunniddin aytib o'tganlaridek, dastlabki toponimik tadqiqotlarda bevosita bular hozir yana o'zlari ham aytib o'tsalar kerak, dunyo mamlakatlarini nomlanishini bir tartib bilan qilib chiqildiki, qaysi biri nima nom ma'noni bildiradi, uni qit'alar, materiklar kesimida, ularni shu dunyo okeanidan yaqin uzoqligiga qarab qilindi. Ayni paytda hozir aytganingiz O'zbekistondagi joy nomlarini shunaqangi toponimik tadqiqotlarini yanada kuchaytirgan holda bir o'ziga xos jadvallar shaklida shakllantirish rejalashtirilyapti. Bu haligi ko'rsatuvimizni boshida aytganimizdek, agar bir 12 ming atrofida joy nomlari bo'lsa, uni hammasini qilish juda og'ir masala. Unga juda uzoq tadqiqotlar kerak bo'ladi. Hech bo'lmasa birinchi bosqichda biz ma'muriy hududiy birliklardan shu tumanlar kesimigacha tushsak deyilyapti. Tumanlarni o'zi ham bugungi kunda shu ba'zan qo'shilishi, ba'zan ajralishi hisobiga 200 ga yaqin deyapmiz. Qarang, shuni o'zini ham har birini masalan, mana Arjanikidze degan tumanimiz bo'lardi Toshkent viloyatida, hozirgi Qibray tumanimiz. Qaysi davrda tashkil topdi tuman? Qaysi davrda Arjanikidze nomi bilan ataldi? Qachon keyin Qibray degan nomni oldi? Nima uchun bu nomlarni oldi? Nima uchun oldi? U nima ma'noni bildirardi? Mana shu shaklda qilib boradigan bo'lsak ham,
Men o'ylaymanki, respublikamizning barcha hududlarida yashayotgan aholimiz uchun bir qiziqarli ma'lumot yuzaga kelgan bo'ladi. Endi Husn aka, mana shu joy nomlarini o'rganish, ilmiy tadqiq qilish, shunday savol qo'yaylik, xalqimiz uchun nima beradi degan masala. Biz qisman javob olyapmiz. Demak, har bir joyning nomini bilish bu o'ziga xos tarix, xalqning o'tmishi va bu ilm bugun qay darajada o'rganilayapti. Mana bittagina mana Qashqadaryo qishloq nomasi misolida, kitob misolida aytayapmiz-ku to'ra nafasdan. Bu respublikamiz miqyosida bu joy nomlari, toponimik obyektlar, joy nomlari, ovullar, qishloqlar qay darajada ilmiy tadqiq etildi? Hali bu borada masalalar bormi? Agar bo'lsa, yechimi qanday bo'lyapti? Shu bo'yicha qilinayotgan bir ilmiy tadqiqot ishlari haqida ham bir ma'lumot bering. Rahmat. Mana respublikamizda asosan toponimika bilan juda kam sonda mutaxassislar shug'ullanishgan. Mana oddiy Jizzax davlat pedagogika institutida Qo'chqor Hakimovni ta'kidlaguvchimiz mumkin. Qashqadaryoda mana To'ra Nafasov yoki bo'lmasa Farg'ona vodiysida Qashqadaryo yoki mana oddiygina Qoraqalpog'iston, Xorazm, barcha mintaqalarda o'ziga xos respublikamizda yo tarixchi, yo tilshunos, yo geograf olimlar u yoki bu darajada maqolalar yozishgan. Dissertatsiyalar o'sha hajmda nima qilib olsak, muayyan bir sonda. Bu xalqimizga avvalo nima beradi? Mana shu toponimikani bir mahsulot sifatida har qanday joy nomi. Bu birinchi o'rinda toponimikada manzil funksiyasi, ya'ni adreslik funksiyasini beradi. O'sha joy nomi. Keyin ba'zi bir bahs munozaralarga olimlar tomonidan, ya'ni toponimistlar kengashi tuzilsa, o'sha yerda bitta yakdil nima kerak olinsa, bu ham maqsadga muvofiq ish bo'lardi. Chunki bizda bevosita qonun bor, o'sha 2011-2012 yillardan beri shu qonun amalda. Demak, toponimik komissiyalar ish olib boryaptimi? Tuman hokimi yoki tuman toponimik komissiyasi kengashi qarori bilan toponimist olimlarining bir fikrlari bir yakdil bo'lsa, demak, men hozir o'rgangan nimalarimdan biri oddiy mamlakatimizda agar e'tibor bersangiz hatto sanskrit tilida o'sha Hindiston tomonlarida bu til uchraydi qadimki sanskrit tilida hatto Termiz shahri nomlanishi xususida fors tojik tilida nomlanuvchi eroniy tillar guruhiga kirib yoki bo'lmasa mana qadimki turkiy tilidan nom olgan joylarni yoki mug'ul tilidan o'zlashgan mana oddiygina qo'shni Tojikiston so'g'd yozuvlari asosida shakllangan nomlarni bugun endi biz o'zbek tilida davlat tili hujjatlarini yuritar ekanmiz mana shunday davrda endi biz yakdillik bilan mayli jadval ko'rinishida bo'lsa mana shu nom mana shu tumanning nomi shu qishloqning nomi shu so'z asosida deb endi o'ziga xos bir o'quvchanligi juda yuqori albatta jadval ko'rinishida olib kelishimiz kerak lekin bu bahs munozaralar bilan yuzaga kelgan mana Artur Ginnesni kimdir eshitgandir Ginnesning rekordlar kitobi bahs bilan tug'ilgan dunyoda eng tez uchar qush bu qaysi qush deganda savolga kimdir boshqa bir qushni aytgan bo'lishi mumkin to'g'ri javob oltin loyxo'ragida mana oddiygina Mujamul Buldonning yozilishiga ham Yoqut Hamaviy bir shahar xususida tortishuvni ustidan duch keladi shu nimaning bahsining o'zi keyinchalik Yoqut Hamaviyning Mujamul Buldon asarining yozilishiga sabab bo'ladi demak biz mana shu jadvallar orqali aniq bir sonda aniq bir nomda qaysi tildan o'zlashgan lug'aviy ma'nosi nima o'sha aytganidek so'zning kelib chiqishi etimologiyasi yoki bo'lmasa o'sha lingvistik geografiya deylik toponimika o'zi uch qirrada ketadi hech qachon biz bitta fan bilan chegaralab qo'ysak maqsadga erisholmaymiz bir uchi tarix bilanmi demak o'tmishda o'sha nom shakllanish tarixi ikkinchisi esa bugungi kundagi nomi geografiyasi yoki buning nomning o'zi endi bevosita tilshunoslik bilan ana til qadriyatlariga mos tushdimi yo'qmi o'zbek tili me'yorlariga mos tushdimi yo'qmi mana buni ko'rishimiz kerak balki o'sha yashab turgan hududdagi aholiga o'sha nom juda ham qulay bo'lishi mumkin o'sha azaldan o'sha nom bilan keladigan bo'lishi mumkin bu saqlanib qolinishi mumkin balki boshqa nomni qo'yish bo'lsa mana aytganingizdek tarixiy tiklanish yo'lida boshqa nom qo'yinglar balkim mana shunday bir so'zlar chalkashliklarni oldini olish maqsadiga muvofiq deb o'ylayman endi o'zi aslida to'g'ri aytiladi haqiqat bahslarda boya bahs haqida so'z yuritdingiz o'sha ilmda bahs bo'lishi kerak deb turib haqiqat bahslarda tug'iladi deydi tarix ana shu bahslar asosida qurilsagina deydi xolis va haqqoniy bo'ladi deydi bu to'g'ri fikr va aytilgan fikr endi biz dunyo shaharlarini joy nomlarini nomlanishi tarixi bu bo'yicha qilingan ilmiy tadqiqotlarga e'tibor qaratsak ularda
o'sha mamlakat hududida mana bizda mamlakatning statistikasini aytyapsiz. Har bir mamlakat joy nomlari haqida bir ensiklopedik kataloglar, to'plamlar tayyorlanganligini guvohi bo'lamiz. Bizda ham mana shunday bir tadqiqotlar, mukammal ilmiy tadqiqotlar bugun bormi yo'qmi? Agar yo'q bo'lsa, bunga sabab nega yo'q? Ensiklopedik to'plam. Biz bilamiz, joy nomlari O'zbekiston ensiklopediyasida u bu o'rinlarda bor, alfabet tarkibida kelgan. Lekin alohida toponimiya fani bor deyapsiz. Mana 3ta sohaga ko'ra o'rganiladi deyapsiz. Bular hamma olimlar bir joyga yig'ilib, O'zbekistonda mana minglab joy nomlarining bir ensiklopedik ma'lumotlari, tarixi yaratilayotgan bir tadqiqotlarga bugun zarurat bormi yo'q? Va bu ishlar qilinganmi? Shuni qanday javob berasiz? Hozir bu savolingizga oddiygina O'zbekiston Respublikasi Milliy ensiklopediyasini 1-jilddan 11-jildgacha yoki 12-jild maxsus son. Hozir bizda birinchi nashr qilingan nimaga biz ustozim geografiya fanlar doktor professor Asqar Nigmatullayevich Nigmati bilan taklif kiritdik. Bu bevosita men tadqiqot ishim tufayli. Demak, u yerda mamlakatning nomi xususida siz aytgandek qaysidir bor, qaysidir uchramayapti. Shunday bir nimani kiritdikki, nomlanish tarixi yoki nomlanishi degan bir rubrikani kiritishni. Yoki bo'lmasa, masalan, oddiygina Albaniya poytaxt Tirana shahri. Demak, poytaxt shaharning nomlanishi degan bir rubrikani kiritishni biz taklif kiritdik. Endi albatta buni o'sha O'zbekiston Milliy ensiklopediyasi bosh tahririyati ko'rib chiqadi. Haqiqatan ham yetarli ma'lumotlar bo'lsa, o'sha navbatda qayta to'ldirilgan ikkinchi nashrlarda buni ko'rib chiqish maqsadga muvofiqdir deb o'ylayman. Endi ba'zi bir nomlarni yuqorida bir fikr tug'ilib qoldi. Albatta shu o'rinda aytib ketishim kerak. Mana Novaya Zemlya degan orolni eshitgansiz. Buni agar o'zbek tiliga tarjima qilsak, bu biz o'zimizga bu yangi yer oroli degani, yangi yer. Lekin endi o'ylab ko'ring. Ularga kim nom qo'yapti? Rus xalqi tomonidan nom qo'yilapti. Demak, bu Novaya Zemlya oroli bugungi kunda atoqli ot bo'lganligi uchun bu hech qanday ruslar tomonidan qo'yilganligi uchun shunday bir toponimik qonuniyatlarga muvofiq aytishimiz mumkin, atoqli ot tarjima qilinmaydi. Mana buni ko'rib turibsiz, oddiygina biz shu paytga 86-yilga qadar darsliklarda ishlatganmiz Kod Divar Respublikasini. Kod Divar Respublikasi hukumati nomni tarjima qilmaslikni talab qilib dunyo hamjamiyatiga chiqdi. Hozirgi kunda biz uni fil suyak qirg'oqlar deb biz hech qachon yoza olmaymiz. O'sha mamlakatning nomi Kod Divar Respublikasi. Ana endi slavyan tilida nomlangan bir davlatga e'tiboringizni qarataman. U yerda haqiqatan slavyanlar yashaydi. Mana Chernogoriya. Mana shu nom slavyan tilida shakllangan. Ushlar tomonidan qo'yilgan. Buni hozirgi London geografiya jamiyati tomonidan tuzilgan xaritalarda esa Montenegro deb nom berilgan. Montenegro. Endi biz buni o'zbegona bir nom bilan Qora tog' deb atasak, bu qanday bo'ladi? Bu xatolik emasmi demoqchiman. Demak, bugungi kunda Montenegro deb uchrayapti. Demak, buni inglizlar tomonidan, bu inglizchasiga xalqaro nimada olishgan bo'lishi mumkin. Lekin aslida bu nom o'sha Chernogoriya. Masalan shunday bir mamlakat bor, slavyan xalqlari, janubiy slavyan xalqlari yashaydigan. Demak, mana shu yerda men aytib ketishim kerak, nom shunday bir qadriyatki, uni boshqa tilda tarjima qilgan vaqtimizda balki ot qismi saqlanib qolib, sifat qismi o'zgargan bo'lishi mumkin. Yoki tamomila boshqa ma'no mazmunni aytib Yangi Zelandiya deymiz, ko'chirma nom. Zelandiya oroli bor. Demak, Eski Zelandiya qayerda degan savol o'rinli. Eski Zelandiya bu o'sha Niderlandiya, Daniya qirollik hududida. Ana endi Yangi Zelandiyaga o'tadigan bo'lsak, yangi qismi, demak, Novaya Zelandiya. Mana ruschadan o'zbekchaga tarjima qilish mumkindir. Nimada ingliz tilida esa New Zealand deb yoziladi masalan, yozilishda. Demak, New Zealand. Mana bu yerda men o'ylayman, sifat qismi tarjima qilinyapti, ot qismi tarjima qilinmayapti. Aslida Yangi Zelandiya bu atoqli ot masalan. Haligi aytgan savolingizga ma'lum ma'noda qarang, javob chiqayotganday ham bo'lyapti-da. Toponimikani o'rganishdan maqsad shu faqat o'tmishni, qadimda nima deyilganini topishdangina iborat emas-da. Bu bizga o'zak sifatida, asos sifatida xizmat qiladi. Aslida bu yoqgacha degan joyda mana endi geograflarimizni qilayotgan ishi kecha mana bir suhbatlarimizga yetdik. Yangi ochiladigan nomlarga nima deb nom berishni ana shularni tadqiq qilib o'rganishimiz natijasida endi yangicha yangi ochiladigan nomlarga nom qo'ya bilishimiz kerak. Mustaqillikka qadar O'zbekiston aholisi 20 million atrofida edi. Va bu chuqur o'ylanish kerak. Nom qo'yish. Chuqur o'ylanish kerak. Qarang, bugun 35 millionga chiqdik. Bu degan so'z
15 million aholi ko'payishi bu juda ko'plab yangi aholi manzilgohlarini tashkil etish degani. Albatta. Bu nafaqat mavjudlarni kengayishi, shu bilan birga yangi tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar paydo bo'lishi degan so'z. Endi bularga nom berayotganimizda tarixga, tilshunoslikka hamda mana hozir aytib o'tganlardan kelib chiqib xalqaro jamiyatga qarashimiz kerak. Chunki biz shu nomlaganimiz bu atoqli nom sifatida ula ham shu nom bilan atadi, uni tarjima qila olmaydi. Biz New York shahrini New York yangi shahar deyotganimiz yo'q-ku, uni biz New Yorkmi, New York deb qabul qildik. Shuning uchun ham buni yangi nomlarni aytayotganimizda shu jihatlarga e'tibor berishimiz kerak. Mana ba'zi bir mamlakatlar darajasi uchun o'zi aytib beraman. Norvegiya degan davlatni hammamiz eshitganmiz, bu Yevropadagi mamlakat. Bu tarjima qilsak Shimoliy yo'l mamlakati deb nomlanar ekan. Endi buni biz bunday deb aytamaymiz-ku. Yoki mana hozir Avstraliyani gaplashdik. Janub mamlakati. Bu hali Avstriya, bu Avstraliya bu yerda janub mamlakati sifatida ketyapti. Avstriyani o'zini mana nemischasiga Osterreich, sharqiy ulka. Ya'ni sharqiy ulka, sharqiy mamlakat degan ma'noni bildiradi. Bunaqa masalalarimiz ko'p. Qarang, Tinch okeanidagi Tuvalu degan davlat bor. Suni Tuvalu davlati. Atak tarjima qilsangiz, uni yaqin atrofdagi 8 ta orol mavjud degan nomni bildirar ekan. Yoki Niderlandiya biz quyida chuqurlikda joylashgan mamlakat deymiz. Okeanni to'g'on bilan o'rab, tasavvur qiling, suv yuqorida, to'g'on bilan o'rab, suvni chiqarib tashlab, okeandan pastda joylashgan, quyida joylashgan davlat degan ma'noni bildiradi. Biz bu yerda juda ham bunaqa masalalarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Ayniqsa Afrika mamlakatlarining nomlarida bir o'ziga xosliklar bor. Mana Mali degan davlatimiz mahalliy o'sha Malinki elatining tilida begemotlar mamlakati degan ekan. Biz buni Mali davlati deb yuritamiz. Xuddi uni poytaxtini masalan Bamako degan shahar bu timsoh ortidagi qishloq degan va hokazo buni juda ham ko'plab agar biz o'zini tegidagi nomlarga kelib chiqadigan bo'lsak, qiziq nomlarni keltirib chiqarishimiz mumkin. Va eng muhimi, haligi aytilgan nuqtai nazardan biz buni tarjima qila olmaymiz. Qanday nomlangan bo'lsa, o'sha shaklda qabul qilishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham biz O'zbekistonni ham mana kelajakda bugun va kelajakda qiladigan u tabiiy obyektlargami, u aholi manzilgohlargami qo'yiladigan nomlarimizni shularni hisobga olgan holda qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat, rahmat. Darhaqiqat, men o'zim mana Innovek 2021 innovatsion g'oyalar haftaligida o'zimni ustozim bilan yaratilgan jahon mamlakatlarining davriy tizimi va ularning toponimik tasnif bilan qatnashganman. Mana men hozir taqdim qilishim mumkin. Jahon mamlakatlarining tabiiy geografik davriy tizimi bu jadval ko'rinishida mana tasvirlangan. Bu yerda o'sha qatakchalar umumiy son 400 dan tashkil qiladi. Dunyo mamlakatlari 5 ta qitaga ajratilgan holda tasniflangan. Mana biz ko'rishimiz mumkin ko'k rang bilan bu dengiz bo'yi okean bilan chegaralash mamlakatlar ko'rsatilyapti. Bu shartli rang albatta. Sariq rang bilan quruqlik ichidagi ichki kontinental mamlakatlar tasvirlangan yoki bo'lmasa yashil rang bilan shartli rang albatta orol mamlakatlar tasvirlangan. Bu o'sha qitalarda joylashgan raqam mana oddiy nimada ko'rishimiz mumkin. Mana bu alohida bir nimada bir ko'rsang, mana 40 raqam. Osiyodagi O'zbekiston so'zini inglizcha nomlanishdan kelib chiqib, biz 40 raqamini qo'ydik. Bu yerda 11 ta parametrni ko'rishimiz mumkin. Mamlakatning tashkil topgan vaqti, bayrog'i, poytaxti, hatto soat mintaqasi bir vaqtning o'zida kompleks 11 ta parametrni mamlakatga doir nimani berishni. Bu geografik alfabet oldimga ketilikda kelyapti. O'sha asosda raqamlangan. Masalan, Afrika mamlakatlari 58 dan bo'ldimi? Endi ikkinchi Amerika mamlakatlari yana birdan boshlanadi. Mayli, u raqam o'zgarishi mumkin. Mamlakatning ingliz tilidagi alfabet asosida joylashtirilishiga ko'ra. Endi biz buni toponimik tasnifini olib ko'radigan bo'lsak, men o'zimning ilmiy tadqiqot ishimdan kelib chiqib, buni elektron ta'lim resurs kursorini olib borganda, albatta o'sha yerda toponimik tasnifi ekranda ko'zingiz oldida namoyon bo'ladi. Biz hozir mana shu bo'yicha mana qiziquvchi innovatsion g'oyalar haftaligida u yoki bu tashkilot rahbarlari, hatto oddiy maktab o'quvchilari, talabalar kelib qiziqib ko'rishyapti. Bu jahon mamlakatlar 9-sinf. Mana shunda. Mana agar biz bunda olib ko'radigan bo'lsak, mana o'sha avvalo bir rang, sariq rang dengiz ichkarida quruqlik ichida joylashganligi bilan. Demak, biz hech qanday dengiz bilan chegaradosh emasmiz. O'zi bunday mamlakatlar soni 44 ta. Shularning ichida O'zbekiston nima bo'lib turibdi? Yoki mana bu yerda yana ko'rishimiz mumkin, mamlakatimizning mustaqillik tashkil topgan vaqti 31 avgust 91 yil.
mana O'zbekiston so'zi mamlakatning xalqaro nomi. Barcha ma'lumotlar kiritilyapti. Xuddi shunday. Mana biz alohida mana ko'rsating, xalqaro telefon kodi, xalqaro vaqt mintaqasi. O'zbekiston 5-chi soat mintaqada joylashgan. Yoki bo'lmasa internet domeni, tabiiy geografik o'rniga ko'ra o'sha O'rta Osiyo yoki biz bu yerda mana Central Asia deb berishimiz yoki poytaxti Toshkent berilishi. Xullas bir geografik informatsiya olish mumkin. Ikkinchisi toponimik tasnif tufayli mamlakatning nomi nimani anglatishi. Mabodo Singapur shahri, Singapur bu shahar davlat albatta, orollardan 63 ta oroldan. Bugungi kunda Singapurda sher uchramasligi muqarrar, hayvonot bog'ida bordir. Sanskrit tilida sherlar shahri degan bir ma'noni anglatadi. Ana endi biz mana shunga e'tibor qarasak, mana o'sha nom Singapur bugungi kunda tur shahar, Singala esa sher mazmunini beradi. Sherlar shahri. Mana bugungi kunda shuni qadimgi sanskrit tilini biz mana shunday nimada joylashtirganmiz. O'quvchi o'sha bir vaqtning o'zida bir necha soniyalarning ichida o'zi mamlakatning nomi xususida ma'lumotga ega bo'ladi. Qaysi tilda nomlangan va u qanday tasnifiy guruhga ega. To'g'ri, tasnifiy guruhlashtirish bu tadqiqotchi tomonidan amalga oshirilgandir. Muhimi o'shanga bir informatsiya beradi, ya'ni ma'lumot beryapti. Ya'ni bir vaqtda o'qituvchi o'quvchilarga yetkazish nimasini hisobga olib, bu auditoriya uchun mo'ljallangan yoki mana keng qiziquvchi turistlar uchun bir mo'ljallangan bir o'ziga xos ishlanma. Albatta, eng muhimi ishlanma. Endi Jahongir aka, bugun biz ko'rsatuvimiz mavzuida mana mamlakatimiz va xalqaro miqyosdagi joy nomlari va ularning ahamiyati, tarixni o'rganish, o'tmishni anglashdagi o'rni haqida suhbatlashyapmizda. Bugun endi biz qanchalik joy nomlarini o'rganmaylik, kitoblar yozmaylik. Buni maqsad xalqimiz, yosh avlod joy nomlar, o'zi tug'ilib o'sgan maskanning tarixini bilish haqida gapiryapti. Shunday. Chunki har qanday mamlakat, xalq o'z o'tmishi tarixini bilmasa, anglamasa, bu mamlakat rivojlanish sari o'zligini anglash haqida o'ylamasa ham bo'ladi. Shunday ekan, bugun joy nomlarini mamlakatimizda mana minglab joy nomlarini aytyapmiz-ku. Bularni yosh avlodga, yoshlarimizga o'rgatish uchun, anglatish uchun, o'qitish uchun bugun 21 asrning bir internet zamonida ishlayapmiz. Qandaydir o'ziga xos usullar bilan yetkazish masalalarini ham o'ylashimiz kerak. Bu ta'lim maskanlarida qaysidir bir bosqichlarida mana darsliklarda chiroyli, yaxshi ilmiy ma'lumotlar aytilyapti. Buni ko'proq maktab programmasidan emas, aholi yoshlar sevib istagan paytda internetga kirib ma'lumotlarga ega bo'lish uchun maqsad ularni o'sha tariximizni, joy nomlarini bilish uchun. Chunki o'zi tug'ilib o'sgan hozir bor, buni ochiq aytishimiz kerak. O'zi tug'ilib o'sgan joyni, mahallani, uni nomlanishini anglamaydigan afsuski yoshlar bor, odamlar bor, to'g'rimi? Hammamiz istagimiz o'sha joy nomlarini hammamiz bilish degan bir masala bor-da. Qanday nimalar qilish kerak buning uchun? To'g'ri masalani qo'ydingiz. Darhaqiqat bugun mana shu ma'lumotlarga qanchalik ko'proq kirib borsak, qanchalik ko'proq xabardor bo'lsak, o'zligimizni anglashimiz birinchi navbatda va yoshlarimiz, kelgusi avlod ham dunyo mamlakatlari orasida qanday xalqimiz, qanday mavqega egamiz bilib borishiga yordam beradi. Shu ma'noda bugun innovatsion rivojlanish vazirligi ham, oliy ta'lim, xalq ta'limi vazirligi, barcha shu fanlar akademiyasi tizimidagi institutlar ham buni ustida ish olib boryapti. Bu bir necha bosqichda, bir necha shaklda bo'lyapti. Birinchidan bugun mana oxirgi 3 yil, 4 yil ichidagi ta'limdagi bo'layotgan, fandagi bo'layotgan islohotlar o'zi shuni ko'rsatyapti. Oliy o'quvchilariga qamrov darajasi keskin oshib ketdi. Yillar davomida, 10 yillar davomida masalan o'rtacha 50 ming, 55 ming atrofida qabul ko'rsatkichi bo'lsa, bugungi kunda bu 100 mingdan oshib ketdi. Hozir 2030 yilgacha bo'lgan, demak, o'sha yo'l xaritalari shakllantirilgan, bu raqam yana oshishi kerak. Hattoki shu bitiruvchilarning 50% gacha bo'lgan qismini biz oliy o'quvchilariga qamrab olish rejalashtiryapmiz. Bir yilda ma'lumot uchun aytaman, 500 ming, 550 ming bola maktabni bitiryapti 11-sinf. Bu juda katta raqam. Demak, bu oliy o'quv yurtlarimizdagi sonini, talabalarni oliy ma'lumotli bo'ladiganlarning sonini oshirish bilan qilinayotgan masala. Ikkinchi masala, biz oliy ta'limdan keyingi ta'lim deymiz, doktorantura deb yuritamiz. Bu bevosita innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan shu kvotalar shakllantirib beriladigan
holat. Buni ham aytishimiz mumkinki, so'nggi 3 yil ichida 2 barobarga oshib ketdi. Demak, ilm qilaman deganlarga sharoit yaratib berish imkoniyatlari kengayib ketdi. Shu bilan birgalikda oliy o'quv yurtlarimizdagi hamda Fanlar akademiyasining ilmiy tadqiqot institutlaridagi olimlarimiz o'zining yo'nalishi bo'yicha mana shu sohalarda tadqiqotlarni olib boryapti. Va eng muhimi, biz innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan grant loyihalarga, innovatsion loyihalarga, amaliy hamda fundamental loyihalarga grant ajratish tizimini ta'kidlab o'tmoqchiman. Ilgarilari masalan 1 yilda 1 marta grant berilib jarayon ketgan bo'lsa, bugungi kunda deyarli har oyda bitta va ba'zan bir nechta tanlovlar e'lon qilinib, oyma-oy yangi ehtiyojmand bo'lgan, asosiy zarur bo'lgan loyihalarni moliyalashtirish tizimi yo'lga qo'yildi. Va bu albatta bu sohadagi amalga oshirilayotgan tadqiqotlarni qo'llab-quvvatlashga juda katta turtki bo'lib kelmoqda. Bugungi kunda siz aytib o'tganingizdek, buni kitobcha holida, ilgarilari ko'proq biz loyihaning yakunida bir kitobni stolga qo'ygan bo'lsak, bugun u talab maqsadiga muvofiq bo'lmayapti. Bugungi yoshlarga u yetarli emas. Biz buni o'sha internetda turli saytlarni yaratilishini, ma'lumotlarni qidirib topa oladigan, hattoki o'sha qo'l telefonlarda mobil ilovalarini bo'lishini va shu orqali istagan ma'lumotlarni topa bilishini ko'zda tutib, berayotgan tanlovlarimizda, loyihalarda aynan shu masalani qo'yyapmiz va loyiha rahbarlari shu qo'yilgan talablarga javob beradigan darajadagi loyihalarni tayinlab kelsa, bu uzluksiz moliyalashtirilyapti va natijada bu tadqiqotlarimiz ertaga xalqimizga, yoshlarimizga xizmatini qiladi deb hisoblaymiz. Endi Husin aka, bir paytlar o'sha joy nomlarini o'rganish uchun alohida ilmiy ekspeditsiyalar bo'lgan. Men so'ramoqchi bo'lganim, bugun ham o'sha o'rganish ilmiy ekspeditsiya amaliyoti bugun ham bormi? Shular haqida ham qisqagina ko'rsatuvimiz so'ngida bir ma'lumot olmoqchi edim. Albatta, bu ilmiy nomlarni o'rganish bo'yicha ilmiy ekspeditsiyalar emas, muayyan bir fan tarmog'ida so'rovnomalar o'tkazilyapti. Qishlog'ingiz tarixini bilasizmi? Keling, mana shu o'rinda boya bir savol berib ketdim, shuni to'ldiribroq aytmoqchiman. Tadqiqotchi oddiygina kimdir aytishi mumkin, Wikipediyada turibdi-ku deyish mumkin. Xo'p, tadqiqotchi bir joy nomini o'rganar ekan, Wikipediyadan olingan ma'lumotni oldi u. Oldi internet manbasi. Uni olsin. Darslikda qanday yoritilgan, uni olsin. Muayyan ilmiy asarlarda qanday yozilgan, uni olsin. Qiyoslasin. Qiyoslasin. Badiiy asarlarda. Va men bir fikrim, toponimlar kengashi, tarixchi tilshunoslar bor. Kengash oldiga qo'ysin. Keyin bir yangi til xulosa kelinadi. Men yoki O'zbekiston tarix telekanalida shunday nima bilan chiqmoqchiman, bir taklifim. Tumaningiz nomlanish tarixini bilasizmi, rukni ostida bersangiz bo'ladi. Mana 1 yilimiz 365 kundan iborat. O'zbekistonda tumanlar mavjud, tumanlar soni biz hozir 173 ta boring, o'sha 172, 174 mana shunday bir sonda ifodalagan taqdirimizda bevosita mana shu ko'rsatuvni O'zbekiston tarix telekanalining kuchi yetadi. Demak, tuman nomining bilishi biz ommaga boyagi kitoblar orqali emas, mana televizionli auditoriya tufayli mana sizlar yetkazgan maqsadga muvofiq bo'ladi deb hisobga olaman. Ilmiy ekspeditsiyalar hozircha nomlar bo'yicha aniq uyushtiriladigani yo'q. Endi bugungi o'ylaymanki, ko'rsatuvimiz mobaynida xalqimiz, teletomoshabinlarimiz joy nomlari tarixi buguni haqida o'ziga xos bir ma'lumotlarga ega bo'ldi deb umid qilamiz. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun katta rahmat. Kelgusida mana shu soha rivoji yo'lidagi ilmiy tadqiqot ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Rahmat, salomat qoling. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, salomat bo'ling.